Er qiladigan ham Ayol. Millioner qiladigan ham xotin. Kunduzi itdek ishlatib, kechasi otdek ishlatib. Hey! Cho'p qilib, yo'g'ini bor, borini yo'q, xonani to'q, kayfiyatini yo'q qiladigan ham biz ayollar. Ba'zi ja boy qilib qo'yamiz, ba'zida hovlilarni boy qilib qo'yamiz. Ba'zida kiyintirib gul qilib qo'yamiz, ba'zida obiginglarni bir qilib qo'yamiz. Turmushinglar zo'r, peshonanglar sho'r, qulog'inglar kar, oltin boshinglarni kar qilib qo'yamiz. Aytgan narsamizni narxiga qaramasdan olib bersalar maqtaymiz, olib bermasalar qarg'aymiz. Kasal bo'lsalar qaraymiz, kunlariga yaynaymiz. Yo'qlarda sog'inamiz, borlarda sog'amiz. Gohida changlarda qoqamiz, gohida cho'ntaklarda qoqamiz, gohida tilimizdan yeydigan. Shunda ham erimizga bildirib bildirmay saffona qiladigan ham kim? Biz ayollar. Ayollar bor uchun nur sochar quyosh. Ayollar bor uchun lolalar ochar. Ayollar bor uchun barqlar bashar. Ayollar bor uchun erkaklar yashar. Ayollar bor uchun cho'ntaklar shishar. Hey! Вообще zo'r she'r bo'ldi, maza qildik.